Bismillahirrahmanirrahim. Odam alayhissalom. Odam alayhissalom yaratilgan va jannatga kiritilgan kun. Odam alayhissalom yaratilgan va jannatga kiritilgan kun juma kunidir. Farishtalarning Odam alayhissalomga sajda qilishlari va iblisning isyoni. Alloh taolo farishtalarga Odam alayhissalomga sajda qilishlarini buyurdi. Barcha farishtalar shu zahoti sajda qildilar. Ammo iblis bunday qilmadi. Nafsi uning kibr va g'ururini qo'zg'ab, buyuklik qilmoqchi bo'ldi. Men unga sajda qilmayman, chunki men undan xayrliroqman. Yoshim ham undan katta, yaratilish bo'yicha ham undan ustunman. Men olovdan, u esa loydan yaratildi. Olov oddiy tuproqdan kuchliroqdir. Men yer yuzida xalifalik vazifasini bajardim. Men qanotli va karomat tojliman. Men sening yering va osmoningda senga ibodat qildim, dedi. Iblisning asli yaxshi va yomon jihati. Iblisning asli jindir. Samoda farishtalar bilan birga Allohga shunday ibodat qilar ediki, bandalarining hech biri unga bu qadar ibodat qilmagan edi. Odam alayhissalom yaratilgunga qadar qilgan bunday ibodatlari uning ichidagi kibr, g'urur, yo'ldan ozish va ko'ra olmaslik tuyg'ularini uyg'otib yubordi. Alloh taoloning Odam alayhissalom naslidan payg'ambarlar yuborishini bilib, unga berilgan bunday sharafni ko'ra olmadi. Odam alayhissalomning balchiqdan, o'zining esa olovdan yaratilganiga qarab, men undan xayrliroqman, men loydan yaratilgan bu kimsaga sajda qilamanmi, deb kofirligini bildirdi. Alloh taoloning amriga bo'yin sunmadi va Odam alayhissalomga sajda qilmadi. Alloh taolo esa isyoniga jazo sifatida uni har qanday yaxshilikdan umidini uzgan la'natlangan shaytonga aylantirdi. Odam alayhissalomning bilim va karomat jihatdan farishtalardan ustunligi. Alloh taolo farishtalarni Odam alayhissalomga sajda qildirgach, unga barcha narsaning, hatto o'z nasldan tug'ilajak zurriyotlarining ismigacha barcha yaratilgan narsalarning, hatto farishtalarning ham nomini o'rgatdi. Bularni farishtalardan so'rab, ularning bu borada ojiz ekanliklarini e'tirof ettirgach, Odam alayhissalomga buyurdi. Odam alayhissalom birma-bir barchasining xabarini berdi. Shu tariqa Odam alayhissalomning bilim va karomat jihatdan farishtalardan ustun ekanligi ko'rsatildi. Farishtalar bu boradagi o'ylari sababli tavba qildilar. Insoniyat tarixidagi ilk salomlashuv. Alloh taolo Odam alayhissalomga buyurdi. Farishtalar jamoasi oldiga borib, ularga assalomu alaykum deb salom ber. Sening salomingni qanday qabul qilishlariga e'tibor qil. So'zlariga quloq tut. Chunki bu sen va sening avlodlaringning salomlashuvi bo'ladi. Odam alayhissalom farishtalar huzuriga borib, assalomu alaykum dedi. Farishtalar assalomu alaykum va rahmatulloh deb javob qaytardilar. Yoxud va alaykum assalom va rahmatulloh dedilar. Hazrati Havoning yaratilishi. Odam alayhissalom jannatda so'zlashadigan, suhbatdoshi va o'zi bilan birga sukunat topadigan biror yaqini bo'lmay, o'zi yolg'iz o'zi yurganida Alloh taolo unga uyqu berdi. U uxladi. So'ngra unga azob bermasdan chap qovurg'asidan birini olib o'rniga et to'ldirdi. Odam alayhissalom uyqudan uyg'onmasidan momo Havoni undan yaratdi. Odam alayhissalom uyg'onib, boshida bir ayolning o'tirganini ko'rdi. So'ngra undan, "Sen kimsan?" deb so'radi. "Momo Havo, men ayolman," dedi. Odam alayhissalom undan, "Sen nima uchun yaratilding?" deb so'radi. "Momo Havo, men sen uchun yaratildim," dedi. Farishtalar Odam alayhissalomning bilimini sinash uchun Momo Havo haqida "U kim?" deb so'rashdi. Odam alayhissalom, "U bir ayoldir," dedi. Uning ismi nima deb so'rashdi farishtalar. Uning ismi Havvo, javob qildi Odam alayhissalom. Farishtalar, "To'g'ri aytding," deyishdi va unga nima sababdan Havvo deb ism berildi deb so'rashdi. Odam alayhissalom, "Jonli narsadan yaratilgani uchun," dedi. Ibn Abbosning qayd etishicha, momo Havvoga barcha insonlarning onasi bo'lgani bois shunday ism berilgan. Farishtalar, "U nima uchun yaratildi?" deb so'rashdi.
Odam alayhissalom, u men sukunat topishim, men bilan uning sukunat topishi uchun yaratildi, deb javob qildi. Shu tariqa Alloh taolo momo Havvoni Odam alayhissalomga yo'ldosh qildi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom bir hadislarida ayol qovurg'a suyagidan yaratilgan. Qovurg'aning eng egri joyi ustki qismidir. Uni to'g'irlashga urinsang, sindirasan. O'z holiga qo'ysang, egrilikda davom etadi. Ayollar xususida bir-biringizga xayrni tavsiya eting, deb marhamat qilganlar. Buxoriy sahih 4-jild. İlk juftlarının cennetteki baxtli hayatı ve iblisinin onlarını uz tuzağa düşürüp cennetten uzaklaştırışı. Alloh taolo Odam alayhissalom hamda momo Havvoning cennette yaşayışları ve onun nimetlerinden bemalol tanovul qilishlariga izin verdi. Fakat bir daraxtga yaqinlashmasliklarini tayinladi. Shuningdek, iblisinin onlarga düşman ekanligini aytib, bas, u ikkovingizni jannatdan zinhor chiqarmasin, deb ogohlantirdi. Odam alayhissalom hamda momo Havo uchun jannatdagi bir mevani man qilish ular uchun bir sinov bo'lib, ular va ularning avlodlari haqidagi ilohiy hukmning talabi ham edi. Iblis Odam alayhissalom va uning juftini Havoni tuzoqqa tushirishni avvaliga dod faryod ko'tarish bilan boshladi. Shu qadar faryod ko'tardiki, ular butunlay g'amga botdilar. Undan nima sababdan yig'layotganini so'rashdi. Iblis, sizlarning o'lishingizni va siz turgan bu joyning ne'matlaridan foydalana olmasligingizni eshitib yig'layapman, dedi. Iblisning bu so'zlari ularni yanada g'amga botirdi. Shunda Iblis yana kelib, ularga yaxshilik tilayotganiga qasam ichib vasvasa qildi va ularning taqiqlangan mevadan yariga natijada avrat yerlarining ochilib jannatdan quvilishlariga sababchi bo'ldi. A'rof surasi 20-22 oyatlar. Odam alayhissalom avrat joyini avval hech ko'rmagan edi. Jannatda avrat joyi ochilib qocha boshladi. Qochayotib bir daraxtga urilib ilinib qoldi. Daraxtga meni qo'yib yubor dedi. Daraxt, men seni qo'yib yuboruvchi emasman dedi. Shunda Alloh taolo, "Ey odam, mendan qochayapsanmi?" deb xitob qildi. Odam alayhissalom, "Yo'q, qochmayapman ey Robbim, ammo sendan uyalayapman" dedi. Jannatdan yer yuziga tushirilishi. Alloh taolo Odam alayhissalomga, "Senga jannatda qilgan mo'l ihsonlarim, ulardan foydalanishingni halol qilgan ne'matlarim yetmadimiki, senga harom qilingan narsadan totib ko'rding?" dedi. Odam alayhissalom javob qildi. "Ha, ey Robbim, shunday bo'ldi. Ammo sening izzating haqqi qasam ichib aytamanki, men hech kimsaning sening nomingdan qasam ichishi mumkinligini bilmas edim." Shaytonning ichgan qasamini aytmoqchi bo'ldi. Alloh taolo shunday marhamat qildi. "Izzatim haqqi qasam ichib aytamanki, men seni albatta yerga tushiraman. U yerda rizqingni mehnat va mashaqqat bilan topasan. Ular jannatda istagan narsalarini istaganlaricha yeb yurganlarida endi istaganlaridek yeb icha olmaydigan yerga tushirildilar. Odam alayhissalom juma kuni jannatdan chiqarilib yerga tushirildi. Odam alayhissalom Hindistondagi Navz yoki Baus tog'iga, momo Havo esa Jiddaga tushirildi. Odam alayhissalom tushirilgan tog'ning Hindistonning Serindip hududidagi Baus yoki Navz tog'i ekanligini aytildi. Alloh taolo Odam alayhissalomni jannatdan chiqqach, unga jannat ozuqalaridan ihson qildi va yashashi uchun bir barcha narsani o'rgatdi. Odam alayhissalomga sandon, bolg'a, ombur singari qurollar bilan birga qizil tukli bir ho'kiz ham berilgan edi. Odam alayhissalomga dehqonchilik qilish amr etildi. U peshonasidan oqqan terni arta-arta yer haydadi. So'ng ekin ekdi, uni sug'ordi. Ekin pishib yetilgach, uni yig'ib oldi. So'ng yanchib, shamolda sovurdi. Keyin donlarni ezib un qildi. Unni qorib xamir qildi. Xamirdan non pishirdi. Bu nonni Alloh xohlagan payt kelmaguncha yeb yutolmadi. Odam alayhissalomga temirchilik san'ati ham o'rgatildi. Uning temirdan dastlab yasab foydalangan narsasi pichoq edi.
Odam alayhissalomning to'g'ri tanlov bilan 3 narsani qo'lga kiritishi. Jabroil alayhissalom Odam alayhissalomning oldiga kelib, "Men senga 3 ta narsa keltirdim. Ulardan birini tanlab ol," dedi. Odam alayhissalom so'radi: "Ey Jabroil, ular nimadir?" Jabroil alayhissalom javob berdi: "Aql, hayo va din." Odam alayhissalom: "Aqlni tanladim," dedi. Jabroil alayhissalom hayo va dinga qarab: "U aqlni sizdan afzal ko'rdi. Sizlar ketavering," dedi. Ular: "Biz qayerda bo'lsak ham aql bilan birga bo'lishga amr qilinganmiz," deb aqldan ajralmadilar. Odam alayhissalomning jannatda qolish muddati. Odam alayhissalom jannatda asr bilan quyosh botishigacha bo'lgan muddatda yoki kunduzdan 1 soat peshin bilan asr orasidagi vaqt muddaticha qolgan bo'lib, bu dunyo hisobi bo'yicha 130 yilga tengdir. Ahmad ibn Hanbal manbalaridan. Odam alayhissalom bilan momo Havvo qo'llaridan ketgan ne'mat uchun 200 yil yig'ladilar. Rivoyatda aytilishicha, butun yer yuzidagi insonlar to'kkan ko'z yosh Davud alayhissalomning xato qilgan paytdagi ko'z yoshlari miqdoriga teng kelmasdi. Yer yuzidagi insonlarning ko'z yoshi bilan Davud alayhissalom to'kkan ko'z yosh yig'ilganda ham Odam alayhissalomning jannatdan tushirilgandagi ko'z yoshlariga teng kelmasdi. Odam alayhissalom jannatda qilgan gunohi uchun ko'z yosh to'kib, Alloh taologa tavba qilib, qo'lini peshonasiga qo'yib o'tirgan paytda Jabroil alayhissalom kelib unga salom berdi. Uning yig'laganini ko'rib, u ham yig'ladi. So'ngra: "Ey odam, senga bunchalik zahmat va mashaqqat bergan narsa nedir? Seni nima bunchalik yig'latdi?" deb so'radi. Odam alayhissalom javob berdi: "Ey Jabroil, Alloh taolo meni samodan yer yuzining xo'rligi va haqirligiga, abadiy yurtdan o'tkinchi bir dunyoga, mo'l ne'matlar yurtidan yo'qsillik, muhtojlik yurtiga tushirgan bo'lsa-yu, men yig'lamaymanmi? Men bu musibatni qanday tuzatishim mumkin?" Jabroil alayhissalom Odam alayhissalomning so'zlarini Alloh taologa xabar qildi. Odam alayhissalom: "Ey Robbim, sen meni o'z qo'llaring bilan yaratmadingmi?" deb so'radi. "Ha," deb marhamat qildi Alloh taolo. Odam alayhissalom yana so'radi: "Ey Robbim, sen menga ruhingdan uflamadingmi?" Alloh taolo: "Ha," deb marhamat qildi. Odam alayhissalom: "Sen meni jannatingga joylashtirmadingmi?" deb so'radi. "Ha," dedi yana Alloh taolo. Odam alayhissalom: "Meni u yerdan nima sababdan chiqarding?" deb so'radi. Alloh taolo: "Amrimga itoatsizlik qilganing uchun," deb marhamat qildi. Odam alayhissalom bu safar: "Ey Robbim, sening rahmating g'azabingdan ko'p emasmi?" deb so'radi. "Ha, ko'p," marhamat qildi Parvardigor. "Agar men tavba qilib gunohimni yuvsam, jannatga qaytarishni ma'qul ko'rasanmi?" deb so'radi Odam alayhissalom. Shunda Alloh taolo: "Ha," deb marhamat qildi va so'radi: "Menga isyon qilmaysan deb amr qilmaganmidim?" Odam alayhissalom aytdi: "Amr qilgan eding, ey Robbim." Shunda Alloh taolo: "Izzatim va jalolim hamda makonimning yuksakligi haqqi qasam ichib aytamanki, yer yuzi to'la sen kabi odamlar bo'lib, menga isyon qilsalar, ularni osiylar manziliga tushiraman. Ey odam, mening rahmatim g'azabimdan o'zar. Men sening yig'laganingni, ovozingni eshitganman va senga rahim qilib, qusuringni kamaytirganman. Sen menga duo qilayotganingda shunday de: Allohim, sendan o'zga iloh yo'qdir. Allohim, senga tasbih aytaman va seni muqaddas deb bilaman. Senga hamd bo'lsin. Men gunoh qildim va o'zimga jabr qildim. Meni kechir, tavbamni qabul et." Chunki tavbalarni eng ko'p qabul qiluvchi va eng marhamatli sensan.